ukam kichkinaligida bunaqa shox ham bo'lmagan, to'polonchi bola ham bo'lmagan. Shox bo'lmagan, lekin tirishqoq, hamma narsani bilishga qiziquvchan bo'lgan. Shu daraqqa qo'nsa, shu arlari, ballarini ham olgan bilan. Akam endi yoshlikda ko'ngilchanroq bo'lgan. Yaqinlarim sen bosso bo'lgansan deysa, lekin men o'zimni shox bo'lgan deb bilaman. Qishloqni to'g'ri har kim har xil tasavvur qiladi-yu, lekin menda ikki xil tasavvurda qolgan. Ham quvonchli, ham qayg'uli. Agar quvonchlisini aytsa, o'sha 13 yoshimgacha bo'lgan davrda bu yerda o'ynab yurganim, o'ynab kulib yurganim, o'sha qishloqda do'stlarim bilan to'p tepib, qandaydir o'sha qishloqi bo'ladigan o'zining o'yinlarini o'ynab yurganim meni ham juda ham qiziqardi. Hozir ham eslasam qiynanaman. Odamda shunaqa paytlar bo'ladi, juda ham achinarli qolib ketgan paytlarda. Men 15 minut oralig'ida ikki oyog'im ishlamay qolgan bo'lsa, lekin hozirgacha ko'zimning oldidan o'tadi. Sababi torga borganman, ammo kim bilan borganman, 15 minut orasida shu holatga tushganman. Doktorlar tashxis qo'yishganda, shu nerv tolalarini shamolladi, shu deyishgan, lekin men haligacha to'g'risi bilmayman. U tashxis hattoki to'g'rimi, noto'g'rimi? So'z bilan ifoda qila olmayman. Alloh taolani bergan dardida. Я его с детства знаю. Хороший мальчишка был, бегал со мной. Так как я занимался там немного пчелами, а Джасур все время мне помогал. Это когда он маленький бегал еще. Такой активный мальчишка. И для нас была вообще катастрофа, когда вот он так переохладился. Kimga kelganda ukam o'zi tushkunlik holatiga tushishni boshlagan, o'rtoqlari bilan yana oldingidek o'ynagisi kelgan. Keyin o'sha holatlarda tasalli berib, tushkunlik holatlariga tushganda men ukamni orqamga olib pichlab, o'sha o'rtoqlarini ko'rsatishga borardim, lekin ukam sal cho'chirdi o'zini shunaqa holatda ko'rishlaridan, lekin men biza ikkalamiz birga o'sha mahallalarni aylanardik, maktab inqilariga borardik. U meni orqamda kim mendan so'rardi, siz charchadingiz opadirdi. Lekin men charchamasdim. Faqat Xudodan so'rardim yurib ketishlarini o'shanda deb. Yo'dirdim. Charchamanib qatga olib boraydirdim, chunki o'sha paytda hali bunga nogironlik aravachasi berilmagan, hali hech kim buni yurib ketadi deb o'ylashgan hamma. 10 yil davomida faqat shu meni kasalligim ustida kurashishgan. Yura olmadi, doktorga olib bordik. Odoq kuni edi, 4-may kuni 97-yil. Kichki payt olib keldik, hamma joyga olib bordik. Bir klinikaga bordik, shu juda yaxshi nevroxirurg deyishdi. Endi biz umid bilan bordik u yerga. Vrach qaradi, yaxshi qaradi, lekin u aytdi vrach, yo'q, meni qo'limdan kelmaydi. Men yurgiz olmayman. Endi bu yashaganicha yashasin dedi. Men xafa bo'ldim. Endi o'zlar baribir intilib yashaymiz, inson bizar. To'g'ri gapirdiki, yo'q, senga umid yo'q. Endi sen yurmaysan. Jasur xafa bo'ldi. Jasur tushkunlikka tushib qoldiki, endi men yashashga umid qolmadi Jasur bo'ydi. Tabibga borganimda yurmasligimni aytganki, lekin o'sha jigarim, yuragim, buyragim kasalligini aytgan. O'sha aytgan, men sen jigaringni, yuragingni, buyragingni davolayman deganda men xohlamaganman. Peshonamga nima yozilgan bo'lsa shuni ko'raman deganman. Kelib, to'g'risi qanaqadir bir yil faqat o'ylardim-da. Yuraging degandan keyin u paytda yosh bo'lganmi, qachon yuragim to'xtab qolar ekan. Shunaqa savollar berardim-da ichimda, lekin men uyimdagi ota-onamga bildirmaslikka harakat qilardim buni.
o'sha nimalaridir balkin taassurotlarini yozardi, lekin siqilmasindirmidi, daftarlarini bizga ko'rsatmasdi. Balkim yozgandir yurakda qanaqa dardi borlarini, lekin o'sha daftarlarni o'qib ko'ra olmaganmisan. Bizni yashirib qo'yardi. 10-chi sinf bitirgandan keyin ozgina uyda qoluvdi, qarasak tushkunlikka tushadigan. Keyin shaharga olib borib, avval nogironlar kursida o'qidi. Qarasak bunadan ham og'ir ahvoldalari bor. Jasurda shunaqangi iroda kuchli bo'ldiki, Jasurbek hamma narsani yengishga harakat qildi. Qishloq baribir meni o'zimning qalbimda, o'zimizning qishloq va har doim shu qishloqqa intilaman, shu ota-onam, shu yerda yashaydi butun yaqinlarim, do'stlarim. Baribir meni uchun juda ham qadrli bu bir kichkina vatan. Asalarilarimizni oldiga borib, u yerda ham har xil sho'xliklar qilib, odam qarayotgan arlarni ichiga kirib, o'sha arlar bilan shug'ullanish sharafiga ega bo'lganman. Agar hozir borib o'sha arini qatida nima bor desa, hozirgacha esimda qolgan. Sho'xligim ko'proq o'sha arilarimizni oldida bo'lgan. Xohladim mashina haydash, haydayman. Men o'sha paytda aytardim. Yoshligimda. To'g'ri, yoshlik paytimizda ko'proq kamchiliklar ko'p bo'lgan, lekin men shuni yengib o'tishni xohlaganman. Yengib o'tdim deb o'ylayman. Neki agar shu kasallik yengib o'tishni o'zimda kuch topmaganimda men balki hozir yashamayotgan bo'lardim. Neki juda ham qiyin bu. Mana hozir ishlab yurgan ishxonamda hattoki hamma sog'lom hamma yuradi-ku. Ma'lum odam ichi-ichida odam his qiladi, lekin men o'zimni hech kimga bildirmayman, his qilmasligiga harakat qilaman, sog'lom deb yuraman. Bu bu meni hayotga bo'lgan intilishim. O'zini oldiga maqsad qo'ydiki, men bir hunar egallay. O'sha hunar orqali men ishlayin. Somon san'atini tanlashimga katta sababchilardan biri o'sha Vladimir Petrovich bo'ladi. Ну и постоянный приезд туда в Сиджак, вот, видя то, как он мучается, я принял решение забрать его к себе. Ну, как-то приехал, говорю, Джасур, а ты ко мне поедешь? Да, поеду. Ну и все. Хайот был огли нимат. Hayotga kelganimizni o'zi bu biz uchun juda ham katta baxt. Kelib birinchi ko'rganimni o'zida boshqa yo'nalishga yoki boshqa kasbga borib o'tirmaganman. Ko'rganimni o'zida yoqqan, ko'rsatganlar ishlarni o'sha ustozimiz o'tib yo'llash. Birinchi to'g'risi sal qandaydir o'zimga ishonch bo'lmagan, keyin kichkinagina menga mashq bergan, o'shani qilib ko'rgandim. Somonda qilib ko'rganimda yo'q bo'ldi. Sen olib keta olasan degan gap etganlardan keyin qandaydir o'zimda ham ishonch bo'lib, keyin o'sha somon san'ati bilan yo'nalishi bilan ketganman. Ota-onamiz har doim umid qilib yashaydi. Men o'ylayman, hozirgacha ular umid qilishadi. Meni balki yurib ketardim. Men ham yurib, balki yurib ketarman. Bu Allohdan berilgan bir sinovdir. 15 minut orasida o'sha nogironlar orasiga o'tirib qolmaganimda ijod yo'lidan ketmasdirman balki. Boshqa yo'ldan ketardimman. Balkim muvaffaqiyatga erishmagan bo'lardimman. Bir yomonlikni ortida juda ham katta yaxshilik turadi deydi-ku. Xudoning bir ne'mati biz uchun bu ham. Своей молодёжи всегда ставлю в пример Джасура. Он вот титан. Вот я так его просто называю. Благодаря своей порядочности, усердию своему, терпению, он, в принципе, добился
многого в жизни. Манда қийинчилик бўлгандаем, қандайдир ман касбга бўлган чанқоқликдир. Ўша йўқ, буни ташлайман, йўқ, буни ўрганмайман деган фикр ҳам келмаган. Фақат ўрганиш керак, ўрганиш керак, устозим айтади. То'g'ri, самон синади, куйиб кетади. Ўрганиш жараёнида бўладиган нарсалар. Sekin-sekin shunaqa qilib o'rganiladi. Deylik, somon sinmasa, sen o'rgana olmasliging mumkin degan. Baribir har bir qilinayotgan ishni baribir ozgina xatosi bo'ladi. Xatolik ko'rinsagina qandaydir to'g'ri yo'lga odam o'zini yo'naltiradi deb o'ylayman. Shu osmonga kenglikka qaraganimda juda ham shu yuksaklikka yanada harakat qilishga intiman, negaki hayot to'xtab qolmagan. Harakat qilish kerak, intilish kerak. Shunaqangi o'zimni oldimga maqsad qo'yganmanki, orqaga qaytmaslikda to'g'ri, balki men yura olmasman, lekin men shukr qilaman shu narsaga, qo'llarim sog'ku. Insonning qo'li mo'jiza, bizga berilgan shu aql, fikr juda ham cheksiz. Faqat harakat qilish kerak, intilish kerak. Shundagina inson o'z oldiga qo'ygan maqsadlarga yetishadi. Odam bir cho'qqiga chiqsa, ikkita cho'qqi ko'rinar ekanda. Shu ikkita cho'qqiga qarab yana intilar ekan. Menda shunaqa bo'lganki, men o'zimni his qilganman, O'zbekistonda bemalol yuribman. Keyin kunlardan bir kun Qozog'istonda ko'rgazma chiqdi. O'zim uchun ishonchimni oqlash uchun Qozog'istonga bir o'zim borib kelganman. Hattoki buni uyimdagilar ham bilmagan. 5 kun borib, ko'rgazmada qatnashib qaytib kelganman. Va eng qiyin yo'lini tanlaganman. Borishni samolyot ham emas, poyezd ham emas. Chegaradan o'tib, taksiga o'tirib, taksidan avtobus, taksi mana shunday qilib shu ko'rgazmani bitta adres orqali topib borib ko'rgazma qilib kelganman. Bu bunaqa o'zimda shunaqa narsalarni qilish bu men uchun shu paytda juda ham kerak edi. O'zimga o'zim bergan savollarni yengib o'tish. Men hamma harakatlana oladi-ku. Xohlagan joyida. Men shuni xohlaganman. Jasur uchun har bir vaqt, har bir soniya g'animat, umr g'animat. Demak, bu inson mana shu umrni qanchalik vaqtinchaligini juda ham tez o'tib ketishini qadr qimmatiga yeta olgan insonda. Odam miyasidan o'sha nima o'sha nagrodni degan so'z olib tashlash kerak ekanda, shunday ijod qilar ekan. Menda ham xuddi shunaqa. Nagron degan so'z meni miyamda yo'q. Harakat qilaman. Xuddi oddiy odamdek yashash uchun. Menimcha hayotda bu o'tgan ko'pgina muammolarni unutsagina odam ko'pgina yutuqlarga erishadi. Biz nogiron emas, bizning imkoniyatimiz cheklangan. Lekin imkoniyatimiz balki oyog'imizda, balki qo'limizda. Bu cheklanganligi bizani o'zimizni maqsadimizga erishishda xalaqit bermaydi. Faqat odam o'zi ustida ishlash kerak. Agar mana vaqtida ishlamaganimda shu o'zimni ustimda o'zimni olib, yo'q, men ham shunaqa bo'lib qoldim, menda ham endi bo'ldi, hayot tugadi degan so'zni o'zimga balki shior qilib olganimda bu balki hali ham hayot tugagan bo'lardim deb o'ylayman. Men noto'g'ri qilgan bo'lardim. Odam to'g'ri o'ylab oldiga maqsad qo'ysa, qaysi yo'nalish bo'lishidan qat'iy nazar bu nafaqat ijodda, boshqa sohada har bir xohlagan sohasida ko'pgina yutuqlarga erishadi. O'zimda bor qo'rquvni olib tashlaganman. Agar odam qo'rquv bilan yashasa, bu qiyin bo'lar ekan. Deylik, vaqti kelgan kaleskada taksi olmagan. Dastavta o'qib yurgan paytimda shunaqa esimda 15 km yurganman o'zim kaleskada. Neki insonni ichidagi fikrini, uni nimalarga qodirligini tashqi tarafdan hech kim bilmas ekan. Bizning hayotimizda hech narsa
o'zidan o'zi bo'ladiganimiz kerak. Bu hayot o'zi mo'jizada. Misol uchun meni kelinam oldik, o'sha o'zini yoqtirgan qizi. Kollejda o'qiganmiz, ulamandan 1 yil oldin bitirib ketganlar. Qishga kirganimda men to bitirgunimga qadar faqat Jasur Jumayev bilan bog'liq bo'lgan faqat o'qish davomida o'sha yerda tanishganmiz. Birinchi marotaba. Albatta, o'g'limni ayniqsa to'ylarini ko'rganda shunaqa xursand bo'lganman. Shunaqa o'g'lim uylamatganlarida to'ylarini ko'rib, ustolda o'tirganiga yetib ko'rganimizga shukr qilib xursand bo'lganmiz. Farzandli ham bo'ldi. Shunaqa shirin o'g'li hammasidan ko'ra e'tiborimiz shunda. Shu farzandimizni borligida biz bir baxtimiz. Men shunaqa o'ylayman. Mendan ham ko'p umid qilishgan bo'lsa kerak, sababi juda ham xohlashgan. Meni hayotim, oilam to'liq to'kis bo'lishini. Juda ham yoqadi. Umidjon ismi hammamizga yoqadi. Har bir qilayotgan ishimizni yutug'ini ko'rib xursand bo'layotgan ota-onamiz bor. Qancha yil ularni meni ustimda bo'lgan istirobi bor. Ularni xursandchiligini ko'rib yanada odam ijod qilgisi keladi. Ularni yuzidagi kulgusini, qayg'ularini unutayotganini ko'rib odam yanada o'zingizni kuch topa olasiz-da. Yanada ishlashim kerak, yanada ijod qilishim kerak. Maqsadlar ko'payib ketadi. Hozir kunda menda ham juda ham ko'p shunaqa maqsadlar. Baribir har birimiz o'z ota-onamizni yaxshi ko'ramiz, sevamiz. Tushkunlikka tushdi desa, shu ota-onamizni xursandchiligi uchun agar harakat qilsak ham anchagina yutuqlarga erishamiz deb o'ylayman. Глядя на его картины, я понимаю, вот сколько в них вложено души, старания, терпения. И вот это несломленный дух его, вот он присутствует в нем. Не только по отношению к картинам, по отношению ко всей жизни. Получается. Men asarlar o'sha yaratganda harakat qilaman. Odamlar kulsin, bahramand olsin. O'shani ko'rib qandaydir o'zlarida xush kayfiyat uyg'onishiga harakat qilamiz. Menimcha eng asosiy bizning yutug'imiz shu odamlarga xursandchilik ulashsak, bu bizning eng katta yutug'imiz deb o'ylayman. Ijodiga murojaat qiladigan bo'lsak, bu somon bilan ishlaydi. Bu juda ham haligi original kamyob yo'nalish san'ati. Hali juda ham katta bir nimaga e'tiborga, e'tirofga hali sazovor bo'lmagan, ko'p haligi dunyo tanimagan bir haligi yo'nalish edi. Lekin mana shu kichkinagina bir yo'nalishni oddiy samondan shunchalik bir go'zal, chiroyli, ayniqsa shu o'zbekning hayotini ifodalab beradigan asarlar yaratishini o'zi menimcha juda ham katta bir ich-ichidan katta bir ijodkor, katta bir san'atkor borligidan darak edi. Ko'rik tanlovlarda, ko'rgazmalarda ishtirok etish, xalqaro ko'rgazmalarda ishtirok etish o'z-o'zidan mehnatni samarasi deb o'ylayman. Hindistonda ham aynan festival imkoniyati cheklangan insonlar orasida bo'ldi. Hindistonga borganda bitta emas, 4 ta bayroq olib ketdim. O'zimizni, yurtimizni, o'zimizni, san'atimizni ko'rsatish bu zavqli va unutilmas onlar deb o'ylayman. Такими людьми, как Jasur. Им просто надо гордиться, дорожить, помогать, чем можем, оберегать их, чтобы они были примером для следующего поколения. Ozarbayjon Respublikasiga borish uchun tayyorgarlik jarayonida. Endi tayyorgarlikda uyda kartina ishlab ko'rib, baribir televizor ko'rib, o'sha paytda yonimda oilam, yaqinlarim o'tirganda reklama ketdi-da, reklamada aytdim. Xudo xolasa men mana shu e'tirofni olaman dedim. Bo'ldi, esimdan chiqib ketdi, e'tirofni olaman so'z ketdi shu bilan. E'tirof mukofotini berish arafasida albatta juda ham ko'p nomzodlar bor edi.
Jasurga berilishi haqidagi fikriga menimcha hech kim qarshilik ko'rsatgan yo'q. Shu paytda Jasurni o'zi albatta Baku shahrida xalqaro darajadagi ko'rgazmada ishtirok etayotgan payti edi. Uni nomzodi o'tganligi haqida o'zi ham bexabar edi. Niyat qildim, men yetib boraman. Xudo xolasa yetib boraman deb ularga aytdim. To'g'risi o'sha sahna ortida menimcha 3 sekund turdim deb o'ylayman. 3 sekunddan keyin meni ism familiyam yayrayapti. Men shunday tushunib yetdimki, agarda men aeroportdan Istiqlol san'at saroyiga yetib kelganda yana bitta svetoforga qizil yonib qolganda men yetib kela olmas ekanman, o'zim orzuimga yetishmas ekanman. Kim parvoz istasa, yoyib qanotlar, yurtimning osuda samosi bordir. E'tirof etilgay yuksalgan zotlar boshida parvona xumosi bordir. Men shunda tushunib yetdim, inson ko'proq orzu qilish kerakligini, maqsad va shunga intilish kerakligini. Nimaki odam intilsa, maqsad uchun harakat qilsa, shuni o'z qo'lim bilan olaman deb harakat qilsa, menimcha yetib keladi, o'zining orzusiga erishadi deb o'ylayman. Yilning eng yaxshi hunarmandi Jumayev Jasur Alimboyevich. Muborak bo'lsin. Hozir bir og'iz gapirsam, Jasur hozir aeroportdan to'g'ri sahnaga chiqdi, chiqib keldi chunki Ozarbayjon shahri Bakuda o'tkazilgan 4-chi xalqaro gabala festivalida O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib keldi. Bitta qo'limda diplom, bitta qo'limda e'tirof. Shunaqangi baland ko'tardimki, to'g'risi menimcha Istiqlol san'at saroyidagi hamma inson qarsaycha bordi. Men uchun bilmadim, juda ham qanaqadir taassurotlarga boy bo'ldi deb o'ylayman. Shunchalik shu o'g'lim bo'lganiga men xursandman. Shunaqa o'g'lim borligidan faxrlanaman. Mayli yurmasa ham shunchalik e'tiborga olinib, hamma narsaga jasorat medaliga, boshqa narsalarga erishib, e'tirof olgan paytlarda ayniqsa xursandligimizdan uyqumiz ham kelmasdi. Tongga tarqilib yig'layman. Voy o'g'lim shu darajaga bordi. Хочешь быть счастливым? Будь им. Я все время говорю. Алга.